Gilam 300 ming puli bor. Amin. Halollab tomosha berasizlar. O'rtaga. Ha, shu o'rtaga kurashinglar. Az kurashtiraman. Ukajon, mehmonsan, hurmat qilaman, kurashtiraman. Yozing, Qaraqir Abbos. O'tirib olamiz. O'tirib olamiz. Mirjalol. O'tirib olamiz. O'zi asli angardan hozir O'tirib termizdan. olamiz. Bularni ham Kurashtiraman, ukajon. 200 ming bir xoli gilam bor. Allohu akbar. Xo'p, ukajon, o'tirib kurashtir. Bosgan bo'lsang nomingni aytib zotingni ol. Kurashtiraman, mayli, mehmonjon, kurashtiraman. O'tirib oling, o'tirib oling. Ajrataman keyin ikkalam. 10 ming berib qo'yadi. Polvonjonlar, ukalar, sizlarni hurmat qilamiz. 2 minut sabr qilinglar, kurashtiramiz. Olishtiramiz. Bakovullar. Kurashtiramiz. Sergak bo'lib turinglar bakovullar. Akavoy polvon qanisiz? Shu yerdami? Sergak bo'lib turinglar, bularni ham juda uzoq kurashtirmang. Boshqa bilan kurashsin. Ravshan polvon hozir Qashqadaryodan, Samarqanddan bolalar bor ekan, kurashtiramiz bularni. Bir-biriga chalib. Davra sal yengillavasi necha para olishyapti? Boburjon yoz. Nosir Angor tumanidan, Sen bitta priyoming bor. Bo'lar ekan-ku. Mana shunday tursa, Angor tumani madaniyatdan o'zim olib chiqib olishdim. Oybek polvon, o'zimizni nevaramiz ekan. Bularni ham bir xoli gilami bor, 100 ming puli bor, amin. Halollab tomosha berasan. O'zim chaqirib olishtiraman. Sen qayerdan? Daryoni qayerdan? Ikkita Angor bo'lmasin. Qaysinga bo'ladi? Bo'ladimi? Endi tayinlashga huquqing bor uka, sen mehmonsan. Ko'p Bobur, joyingda. Bobur. Sen orqaroq tur. Odam ko'p, sabr qilib, odam ko'p. Bu yoqqa yig'ib taylama. Bo'ldi, o'zim chaqirib bitta olishtiraman. Tushdim ey. Akavoy polvon, nima bo'ldi? O'zim chaqirib olishtiraman. Ey, bo'g'on yo'q ey. Nomardchilik qilmayman. Meni iziga chopib kelma. Orqaga qayt. Kelma iziga chopib. Chaqir. Sen qayerdan? Sirdaryo. Yosh bolalar bo'ldi, chiq davradan. Bo'ldimi? Sayxonoboddan. Mana Sirdaryodan mehmon polvon. Qaysi kurashasan? Bo'g'on yo'q. Polvonlar, meni oldimga kel. Bu yoqdan tirlaymiz. Bo'ldi, bu yoqqa zot hech kimga yo'q. O'sha polvon Shu yerda orqaga ol. Juflaydi. Orqaga ol. Hamma kurashadi. Men ham bugun kurashaman deb kelganman. Davay. Bugun orqaga tez. Orqaga qaytaman, menda huquq yo'q. Mana Ravshan polvon zotni qo'yadi, Ravshan polvon kurashtiradi. Ha, kurash bekor. Kurash bekor. 1 daqiqa qo'yib olamiz polvonlar. 1 minut. Polvonlar to'xtatamiz. Kurash bekor. 1 minut. Kurash bekor. Sen ikkoving kim kurashtiryapti? Chiq ikkoving. Chiq ikkoving. Abdurahmon aka chiq. Og'ayinlar orqaga qaytinglar, Xudo insof bersin. Polvonjonlar, olish Shu yerda chekkaga olamiz, keyin duo beramiz. Sizlar ko'pchilik, biz kamchilik. Hammang o'tirib, o'tirib. Kel. Yoz Bobur, Angordan Jonibek polvon, Dinodan Jafar polvon. Bir posilka 100 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Abdurahmon aka qarang. Endi mana bu yoqqa chiq, meni oldimga kelma. Kel bu yoqqa. Javohirga olishaman deganing kel, o'tir. O'tirman degan. Qolganing dam olib tur. Javohir bilan olishaman deganing kel. Qaraqir Alisher polvon. Kecha mana armonli bo'lgan Firdaus polvon kel olishaman desang, endi chaqirib kurashtiraman. Hammang o'tib kelma. Mehmon polvon, kel. Mana shunday tartib saqlasalar kurashtiramiz. Bo'lmasa duo berilmaydi. Viloyatdan, qaysi viloyatdan? Boya Qashqadaryo. Qashqadaryo. Sen qo'y ular. Sen To'xta. Kel, mana u bilan kurashaman degan. To'xta, to'xta, ruxsat ber. Endi qaranglar, og'aylar. Sal orqaroq turamiz, kurashtiramiz. Men o'zim hammangni taniyman. Hammangni taniyman. Polvonlarni ko'p ushlamanglar, To'rabay polvon. 5 xil, 5 xil bering, javob bering. Polvon ko'p. Vaqt to'masin. O, mehmon polvonlar kerak. Mehmon Qashqadaryo, Samarqand, Buxoro. Bobur. To'xta, to'xta. Yozib bitta, mana bitta. To'xta, bitta. Mana shular. O'ng qo'limda Sheroboddan Asad polvon. Chap qo'limda Angor tumanini yosh o'sib kelayotgan umidli yoshlarimizdan Javohir polvon. Mehmon bilan, Qashqadaryo bilan. Bularning o'rtasiga bir qo'li bilan bitta bitta chiqaraman. 300 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Ashaga o'tirtirib Qo'ldan tomosha beradi. Kim qaraydi bunga? To'rabay polvon. Parakamaysin, parakamaysin. Maxtumqul polvonni oldiga o'y. Chiqarmanglar, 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 parakamaysin. To'rabay polvon, 3 xil surat bering, bular chiqarib yuboring. O'tirib olamiz, o'tirib olamiz. Jasur, hammani kurashtiraman uka. Kurashtiraman, kurashtiraman, hammani kurashtiraman. O'tirib olamiz, o'tirib. Bitta narsani bilib qo'yinglar, ey. Bugun to'y Angorda bo'lyapti. Nomer 1 polvon, qaysini olishasan shu bilan? Namuna Jasurga kel. Jabbor aka, Jabbor aka. O Jabbor aka. Bitta narsaga e'tibor qilaylik. Bugun to'y angorliklar beryapti to'yni. Angorda ham polvon ko'p. Angorliklar bilan boshqa tumandan kelgan polvonlar, boshqa viloyatdan kelgan polvonlar kurashadi. Agar Angorda polvon qolmay qolsa, keyin qo'shtiramiz. Bugun angorliklar kurashishi kerak. Abdulaziz Bobur yozing. Abdulaziz polvon o'ng qo'limda Oltinsoydan, Davlat polvon Angor Qaraqirdan. Bularning o'rtasiga bir xoli bilan 400 ming puli bor. Amin. Mana shu viloyatning chempionlari mana shu yigitlar. O'zim bittalab olishtiraman. Men o'zimdan chopib kelman. Alisher polvon bormi Qaraqirda? Mana Firdavs polvon talab qilib kelgan. Alisher bo'lsang o'tib kel. U kuni sen g'alaba qozongansan. Mana shunday polvonning ori nomusi bo'ladi. Izidan quvib bir ikki marta kurashib ko'radi. Kuchini sinab. Alisher bo'lsang o'tib kel. Ey, mana Angorimizdan Iskandar polvon. Yoshlar o'rtasida yaqindagina bo'lib o'tgan Mongoliya davlatida bo'lib o'tgan jahon chempioni. Shu yigitga ham bir qarsaqlar bo'lsin. Angorimizdan o'sib kelayotgan yigit. Otasi ham polvon bo'lgan, bobolari polvon bo'lgan. Shu bilan kurashaman desang kel oldiga. Kel, boshqa viloyatdanmi, tumandanmi kel. Hozirgi kunda Toshkent Olimpiya zaxiralari kollejida tahsil olyapti. Kel kurashaman degani. Kurashaman deganni o'tkazing. Kim kurashaman desa o'tkazing. To'xta, to'xta. Mana, mana, mana olishaman deyapti. Mana Jarqo'rg'ondan yiqilgan ekan shu yigit kurashaman deyapti. Mana Ravshan polvon duo bering ikkoviga, Jarqo'rg'on bilan Angor. Ajratib yuboring bo'lmasa. Bo'lgani yo'q, bo'lgani yo'q. Hey! Ko'r, men bir tushishini ko'rdim, ko'rmay qoldim. Abdurahmon aka nima bo'ldi? Hech kimga ruxsat bermay Aylanib turinglar, kurashasan. Ruxsat bermay turinglar, mana duo qilsin. Aylanib kurashasan, elni to'yi, halollab boshasan. Mayli, mana ular kurashib bo'lsin bular. Bu yoqqa Alisher. Tushmadi, sal qoldi. Yozing. Bobur. Bobur ushlab qolmang u yerda polvonni. Yonida bironta odam yo'qmi yozadigan? Yozing. Abdulaziz polvon Jarqo'rg'ondan. Qaytaringlar bular, qaytaringlar. Kim kim qo'shyapti bular? Iskandar polvon Angordan. Qo'ymanglar bu yoqqa. Bularni bir qo'chqori bor. Amin. Allohu akbar. Chiqarmanglar, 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 qara shuncha bola bo'lib ketdi. O'rtaga kurashadi. Meni oldimga kelma. Kelma meni oldimga. Hamma nariga chiqib tursin. Yana davrani buzmang. Davrada saralanib nima qilma. Kelma meni oldimga. Meni quvib kelma, davradan chiq nariga. Ko'ring Mat aka. Mana tushunmang, Maratdan ko'ring. Men o'zim chaqiraman. Kelma meni oldimga. Chop kelma. Ozgina orqaroq, orqaroq. Mayli, Angor olishadi. Jahongir, shu yerga ikkita odam qo'y, bittasi zotni bersa, ikkinchisi yozsin. Bir kishiga qarab qolyapmiz. Bo'ladi. Aylanib olasan bo'lgan. Otangga rahmat. Ey komandir, qaytaring bularni. Bu nima ahvol, ey bolalar? Bu nima ahvol? Keldirma-da, kel shu yoqqa qaranglar. Ichki ishlar. Orqaga qaytamiz. Iltimos. Shu yerga bir bugun polvon ko'p. Mana shunday chiroyli kurashlar bo'ladi. Davron tartibga olinglar. Qaytamiz, qaytamiz orqaga, qaytamiz. Qaytamiz, qaytamiz. Jarqo'rg'on Angor g'ayrat qilamiz. Boshqa odamga duo yo'q. Boshqa odamga duo yo'q. Hammaga olsin. Sen qayerda? Ha? Qashqadaryo olishtirib, Qashqadaryo. Qashqadaryo. O'tir, o'tir, o'tiramiz, o'tiramiz ey. Shu bugun komandirlarga ham ish ko'paydi qayta. Ey Jah aka. Ey, bular zotini O'tiramiz, o'tiramiz. O'tirib olamiz. Davrani ozgina, ozgina. Ey, hamma tanish, hamma bilish, hammang ukam. Lekin davrani tartib bilan olishtiramiz. Yozing Bobur. Chap qo'limda Alisher polvon Angor tumanidan, Qaraqirdan. O'ng qo'limda Termiz shahridan Firdavs polvon. Bu kecha armonli bo'lgan. Bularning o'rtasiga bir duxovga 200 ming pul bor. Amin. Allohu akbar. Halol tomosha berasan, kim qarayapti shu to'rga? Bir chekka o't. Kelma meni oldimga, o'zim chaqiraman. Sherobod polvon kel meni oldimga. Asad polvon kel. Qaytaramiz, qayt, qayt, qayt. Aka buncha odam olib kelmanglar bu yerga. Qaytamiz. Va alaykum assalom. Shu yerda orqaga olmasak kurash duo bermayman. Orqaga chiqmasang duo bermayman. O'zingni vaqtingda olma, bizlarni ham qiynama. O'zbekistonda hamma polvon shu yerga ekan, qora aka. Polvon kel. Bersang zot qo'yaman. Yashasam. Abdullah bu yoqqa men olishim. Abdullah. Trener. Endi Ravshan polvon kattaroq kattaroq chaqirib, Tashqariga chiqar bo'ling. Oldiga chaqirib kurashtiring. Bu so'zga bolalarni tugatolmaymiz. Butun respublikani yoshlari shu yerda. Davay ikkovimiz chiqib ketamiz, orqaga chiqamiz, orqaga chiqamiz. Tushundim, ukajon, vesini qarang, endi kattaryapti-da. Qirming ikkovingni bor olish. Men nomimdan qirming, olish. O'zbekiston chempioni bu yigit Angorli. Ey, u qayerda? Sen Bobur yoz. Bu yoqqa ikkoving, ey, ikkoving bu yoqqa. Bu yoqqa. Mana nima kulib yuribdi? Saperning ham kulam, bor. Bo'lmaydi, boshqa bo'lamiz. Bor. Nima kulib yuribsan, bor. Olishadigan odam kulib yurmaydi, bir qarab. Ya, mana yerda javob bermasalar qanaqa qo'shadi? To'rabay polvon nima bo'ldi? Bundan ko'rak, bundan ko'rak. Orqaga, orqaga, Shu yerda orqaga. ichki ishlar shu yerda olaylik, iltimos sizlardan. Olmasak davra bo'lmaydi. Ravshan polvon. Hammamiz davrada yurgan odamman. Nima bo'ldi? Davay. Chekkaga ol. Bu yo'lda halol bo'ldi. Yoz Bobur. Jasur, Termiz, Boysun Bunyod. Bir posilka 200 ming pul bor, amin. Halollab tomosha berasan. Qaytamiz. Bugun elni to'yi. Yoz Elbek Sho'rchi, Nurmuhammad Termiz. Bir posilka 200 ming puli bor, amin. O'rtaga kurash. Olma, meni o'rab olma dedim senga. Qaytaranmasini. Nima meni o'rab olasan hamma? Bor bu yoqqa. Davay, hamma tashqariga chiqamiz. Bitta Tashqariga bo'ldi. Yo'q, bitta Qosim bo'ldi, bu yoqqa. Qolgan javob hamma. Uka, olishtiramiz. Tashqariga chiqamiz. Qo'y, mana shu ikkovini qo'y. Endi katta polvonlarni olishtiramiz, xafa bo'lmaysizlar. Sizlarni bir haftada ham tugatib bo'lmaydi kurashlaringizni. Yoz Bobur. Shahzod Qiziriq, Muhriddin Muzrobod. Bulardan bir posilka 200 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Va to'g'riga bor. To'g'riga o'tib bor. Kel bu yoqqa o't. Bakovullar qarab turing. Tavoyin seni, uka, men o'zim bilan o'zim bo'lyapti. Yoz Bobur, Sirdaryo. Alpamish. Jarqo'rg'on Fozil. Bulardan bir posilka 200 ming bor. Amin. Allohu akbar. O'rtaga kurash. Boshqa duo bermayman. Kelma men oldimga. Hey, duo yo'q. Davrani sal siyrak qilmasak duo yo'q. Asad kel. Yoz. Asad Angor, Qaytamiz. Asilbek Sho'rchi. Bir duxobga 200 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Maxtumqul polvon, chaqirib oling. Bo'ldi, endi nom bilan chaqiramiz polvonlarni. Boshqa ham chaqiramiz. Davay, chiqinglar, chiqinglar, chiqinglar. Ukajon, men aytyapman, aytganimni xulosa olmayapti hech kim. Faxriddin Angor, Qiziriq Og'abek. Bularning o'rtasiga ham bir posilka 200 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Endi og'aynilar kattartiramiz. Og'aynilar, men bilan Shirga kurash endi. Shirga kurash. Jarqo'rg'on mana Alpamishga qaysi olishasan? Polvonlar o'zlaringni o'zlaring asvalan qilyapsizlar-da. Ey Bobur, Bobur, Bobur. Ikki qo'lim qoldi ikkalasi. Ikki qo'l. Men shu yerga kelib Boburni chiqar, mana bosganda iziga chaqir, mana Angordan Bobur. Chaqir. Olishtirib turib ikkalasi. Tushmadi bekor. Miranshah. Miranshah bu yoqqa o'tib kel, ikkoving o'tib kel, ikkoving O'zbekiston chempioni, bu yoqqa kel. Kel bu yoqqa, bo'ldi. Bitta narsa. Men chaqirib kurashtiraman, bo'ldi, chovib kelma, aytaman. Mehmon Jasurjon. Polvon meni oldimga kelasan. Rashid. Men aytgan odam bilan kurashasan. Kurashasan navbat bilan. Kel Miranshah. Hammasini ko'ribsan, o'sha Sherobodda hammasini taniyman. Endi mana shunday yopiq. Qarasi. Shunday. Mana O'zbekiston chempioni Angordan kel, qaysini olasan? Bu bolani tanimadim. Ha, bu Sherobodda. Nima? Kel mana. Qaysini olasan mana? O'zbekiston chempioni Angordan shu bola. Mana shunday bir chempion kelganda hammang jim bo'lasan. Boshqa payt qator-qator yo'q. Angor g'alaba qozondi. Opangga rahmat. Bir qarsak bo'lsa shu yigitga jahon chempioni. Ey og'ayinlar, Jarqo'rg'onni g'origa. Mana Jarqo'rg'on men olishaman deyapti Alpomish polvon. Ravshan polvon Jarqo'rg'onni g'origa Alpomish talab qiladi. Alpomish meni oldimga kel. Alpomish. Ey, keladi shu yerga, kel. Kel bu yoqqa nevara. Xudo iqbolingni bersin. Olishtirib Ravshan polvon. Angor bilan Jarqo'rg'onni g'origa ketdi. Rashid, sen qol, bu yoqqa kel. Rashid bilan kurashadigan kim? Rashid bilan. Hammasini Rashidda manga Mayli, buni olishadi, olishadi. Sanga 10 ta odamni olishadi, qo'playapti. Hammasini olishtiramiz akajon. Polvon. Bobur Yoz. Mana hozirgina Angor tumanidan polvonimiz g'alaba qozondi. Chempionga kelasizlarmi yo'qmi? Origa Jarqo'rg'on tumanidan Alpomish polvon kelyapti. Angordan bu bola. Bularning o'rtasiga bir svitnoy katta televizor olmang. Allohu akbar. Halol tomosha beradi. Bo'laman shu bola. O'rtaga kurashadi. Sharof polvon o'zing qaraysan. Davrada Sharof polvon Lutfullayev Qaytaramiz. Jahon chempioni, Olimpiada o'yinlarini qatnashchisi. Bir qarsak bo'lsin, elimizda mana shunday yigitlar chiqqan. To'xta, to'xta, to'xta. Kurashtiraman, sabr qil. Rashid raqibi kel. Bo'ldi. Yoz Bobur. Bo'ldi, bo'ldi. Angor Rashid polvon. Bo'ldi, bo'ldi. Oltinsaydan Mehroj polvon. Bularni ham bir xoligilam 300 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Halollab tomosha ber. Abdurahmon aka qarang. Davrada polvon ko'p, shoshilmaymiz. Kel ikkalang. Meni oldimga quvib kelma, chaqirib kurashtiraman. Angordan Bahriddin polvon, Termizdan Nursulton polvon. Bir katta tefal 200 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. To'rabay polvon shu yerga qara. Kel. O'ng qo'limda Termiz tuman Miranshah polvon, Bobur yozib o'rsin. Ramziddin Muzrabotdan. Kurashaman deganing hamma. Bularni ham chiqasan. Bir xoligilam 200 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. O'rtaga Sharof polvon qarang. Ey, yosh bola yo'qolib qolibdi deyapti. Aralashmang aka. Ikkinchi sinf ekan. Qayerdan? Yuqori Xo'ja qiyalar ekan. Ikkinchi sinf bola topilmayapti ekan. Ismi nima u yigitni? Abdulaziz degan yigitni topilmayapti ekan, ota-onalari shu yerga kelsin. Nima berdim bu yigitga? Bugun polvon ko'p, kattartiramiz. Elbek polvon. To'rabay polvon nima bo'ldi? Bosgan polvon zotingni olasan. Hech kimni qo'ymang aka, endi oraga olishtiramiz. Elbek polvon Sho'rchi tumanidan, Bobur polvon Angordan. Mana shu chap qo'limda turgan Bobur polvon o'zimizni elimizni polvoni, bir necha bor respublika chempioni bo'ldi. Xudo xolasa jahon chempionatlariga yo'llanmani qo'lga kiritgan. Shu yigitga ham bir duo beraylik, nasib bo'lsa jahon chempioni, olimpiada chempioni bo'lsin. Amin. Allohu Xudo iqbolini bersin. Ikkalasini bir qo'chqori bor. Amin. Allohu akbar. Tumanimizning katta polvoni shu yigitlar. Mehmon keldi, kelyapti. Obodonni boshlig'i Qurbon raisning nomidan 1 million mehmon keldi, kelyapti. Akamizni ham topganiga Alloh baraka bersin. Nasib bo'lsa nima niyat qilsa niyatiga yetaversin. Shunday katta to'ylar bersin. Allohu akbar. Bironta olsin. Mana shunday fidoyi odamlar bor. Ichimizda, elimizda bor. Umrdan barakat topsin rais. Katta-katta shunday to'ylar beraversin. Endi to'yiga kim bersa kam bo'lmaydi. Ehson bu xalqqa, ana polvonlarga. Hamma kurashamiz, ukalar. Meni quvib yurmanglar. Hammangni kurashtiraman. Bobur, uka, meni oldimga bular tiqib kelaverma. Bu ikkovi bosdim deb kelyapti, nima ijtimoiy tarmoqdan ko'rib bo'lmaydimi bularni? Sen gapir, sen bakovsan. Bobur polvon bosdi. Angor tumani. Sen bakovsan. Zotingdor. Ha, bo'ldi, bosdi. Bobur, oldingda hech kimni ushlab turma. Og'aylar mehmon keldi, mana Angor avtoyo'lda xo'jayini Sarvar raisdan 1 million yana izi bor deyapti. Tashkilot rahbarlari uyalmanglar, men o'zim chaqirguncha qarab turmanglar, kelaveringlar. Mana Olim polvon Angor tumanidan, Akbar polvon Jarqo'rg'ondan. Mana hozir shu yoshlarda Akbar ham bir necha bor O'zbekiston chempioni bo'lgan. Shularda bir sarka 300 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Halol tomosha berasan. Og'aylar mana yana mehmon keldi kengashdan, Olim akam nomidan. Bugun Angorni polvoni ko'p. Komil akadan ham mehmon keldi, Zamprokuror akamizdan ham 1 million so'm. Og'aylar shular topganlar to'y yerga ketsin. Amin. Allohu akbar. Olim akam ham izi bor deyapti hali pulni. O'ng qo'limda Akobir polvon Angorda bir necha bor Al-Hakim Termiziyning xotira turnirining sovrindori bo'lgan. Shu yigit ham o'zimizni mana yosh o'sib kelayotgan yigitimiz, umidli yoshlarimizdan. Nursulton polvon Termizdan. Bularning zoti bir holigilam 300 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Abdurahmon aka, mana shu yerda kurashadi. Finanschilar ham qimilladi, moliyani boshlig'i Sanjar akadan ham, Sanjar akadan ham 600 ming mehmon keldi. Finans boshliqlari kelaveringlar. Bobur, Moliyani boshlig'i. Bakovullar, ko'p ushlamanglar polvonlarni. Polvon ko'p. Almashib kurashaveradi. Срок beringlar, Maxtumqul polvon. 3 qo'l, 5 qo'l срок bering. Ushlamang polvonlar, polvon ko'p davrada. Davrani tez-tez bo'shatishimiz kerak. Bobur yo'q. Bandixondan Dilshod polvon. Og'aylar, mana soliqda временный boshqaruvchi Qilolmay Ilhom qoldim-da. Joni nomidan ham Avtomat 1 million. qilganda Buni ham o'zi. Topganlari to'ylarga yaxshi kunlarga ketsin. Amin. Shu yerda yigitlarimiz hissani qo'shyapti. Rahmat shularga, xonadoniga to'ylar yaxshi kunlar bo'lsin. Elimizni shunaqa bir tadbirida xursandchilik bilan olib kelib zotni qo'yyapti. Bolalar jahon va olimpiada chempionlari bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Bobur, yozyapsanmi? Denov Zavqiddin. Buni raqibini ham yozdingmi boya? Ha. Bularni bir duxobga 200 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. To'rava polvon, so'rang. So'rang, qarang. Kel bu yoqqa deb oldingizga chaqirib oling. Bobur yoz. Bobur yoz. Javohir Angor boya armonli bo'ldi ozgina. Bu sport. Jarqo'rg'ondan Dilshod polvon. Bularning o'rtasiga bir posilka 400 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Endi polvonlar 2 minut dam olamiz. 2 minut dam olsin. Va Rashid polvon g'alaba qozondi. Halol g'alaba qozondi. Davradan chekkaroqda kutib tursin, hozir ko'ramiz. Og'aylar, mana politsiyani boshlig'i Jolibek akadan ham 500 ming mehmon keldi. Ey, qimillayapti Angor tashkilotlari. G'ayrat qilinglar. Og'aylar, bitta yarimta chempion yigitlarimiz bor, kurashib ketish kerak. Qani sen? Raqibing qani? Davay to'qing. Mehmon ekan shu bolalar. Angorlik bola chiqsin, bo'lmasa boshqa tuman chaqirasan. 2 qo'l. Oxirgi chiqaylik. Bo'ldi bular. Aqlim bor, aqlim. Bobur yoz. Termiz tuman Abdulla polvon. Boyagina g'alaba qozongan Sheroboddan Asad polvon. Bularning o'rtasiga ham bir pasilka 300 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Bobur polvon endi kurashadigan bolalarni jelagini nazorat qilamiz. Standart jelakda olishadi. Bo'lmasa kurashmasa chakka tursin. Jarqo'rg'on bilan Angor kurashyapti. Bir qarsak o'tin. Polvonlar chekkaga chiqaylik. Kelinglar, kelinglar orqaga. Shu Iskandar bilan Olpomish bu yoqqa kelayotgan. Iskandar bilan Alpamish, bu yoqqa kel. Mana shu yerda shuncha xalq turibdi, mana. Polvonlar, bu yoqqa qaytamiz. Qaytamiz. Sherda Orqaga qaytamiz. Davrani buzmaymiz. Bu yoqqa. Kurashamiz. Davra ozgina. Iskandar polvon o'zimizni Angor Teshikto'badan Salim polvonni o'g'li. Alpamish polvon Jarqo'rg'ondan Rustam polvonni o'g'li. Mana shu yerda kurashsa xalq tomosha qiladi. Halol bosib olasan. Alhamdulillah. Abdurahmon polvon qarang. Bo'ldi bo'lmadi desa javob beradi. Bomba keldi, bomba. Ijtimoiy tarmoqlar qiroli shu bola bomba, ismi Zarif Sho'rchidan 45 yildan beri olishadi. Kel bu yoqqa o'zing. Men izimdan kelmay tur. Kelmay tur men izimdan, o'zim aytaman. Kelmay tur. Chiq. Yo'q. Hozir. Ikkita hurmatli kurash muxlislari, menga ikkita polvonni qo'yib yuboring. Mana shu ikkita polvonni qo'yib yuboring. Bomba polvon Sho'rchidan. Uka ismi nima? Ustida turgan bakovulni oldiga bor. Bobush polvon Angordan. Qaysi bosdi? Meni nomimdan 500. Sen zotingda. Halol bosib olasan. Qissamdan beraman. Bitta narsani bir eshitaylik. Ey, tirlaganimiz yo'q, ukajon. Ukajon, Xudo xayringni bersin. Tirlamagan chiqarib yuborgan. Jamshid qoladi qo'lga. Og'aynilar bombali bir qo'lda bosdi Angorlik polvon. Bir qarsak bo'lsin. Polvon. Polvon, zotingni mendan olasan, ey polvon, Angor ismi nima edi? Kel, men qissamdan qo'ydim seni. Polvonlar, qizlarni bugun kurashtirmaymiz. Qizlarni biz hurmat qilamiz. Zotini beramiz. Mana hozir ayollar sporti ham juda rivojlanyapti. Bobush polvonga bir qarsak bo'lsin, bomba 40 yildan beri qilgan yo'q. Elektroset 500 ming beruvdi, sho'ga svetni bermayapti-ku. Sportni rivojlantirish bo'yicha yangidan yangi qarorlar qabul qilindi. Mana para sportchilar, adaptiv deganda para sportchilar tushuniladi. O'zimizni tumanimizdan jahonga, olimpiadaga chiqib kurashib keldi. Hozir sog'lomlar ham, paralar ham teppa-teng butun dunyoda yurtimizni sha'nini himoya qilyapti. Shu yigitlarga bir qarsak bo'lsin. Mana shu ikkalasi bir kurash tushib beradi. Nimaga? Sababi uyda yotgan bolalar bor, qizlar bor, endi yotish kerak emas. Bularga shunaqangi imkoniyat berildi. Borib jahonga, olimpiadaga yutib kelsa, u ham, mashinam 200 ming dollar pul beryapti. Prezidentimizga ham bir qarsak bo'lsin, shunday qo'llab-quvvatlayapti. Mana shu ikkalasini bir xoligilam 300 ming puli bor. Chiroyli bir kurash tomosha qilib bersin. Para sportchilar, ko'zi ojizlar qanday kurashadi? Bir kurash beradi, ustiga ustoz turadi. Bobur polvonni nomidan ham 200 ming, 500 ming bir xoligilar. O'rtaga bir kurashtirasan, Firdavs. Raygazni boshlig'idan ham 1 million keldi. Rahmat shu yigitga ham. Gazimiz uzilmasin, rayonni gazi har doim guvillab yarim metrcha yonib tursin. Og'ayinlar, mana shu paralimpiadachiga bizning Narta shogirdimiz nomidan $100. Otasiga Otasiga ketsin. Amin. Amin. Allohu akbar. Nartaji akamizga ham Xudo iqbolini bersin. Mana polvon akam nomidan shu para sportchilarning ustiga $100. Umrdan baraka topsin. To'rava polvon, zotni ber. Shanba, ko'ngillar olishmayapti. Hozir ajratib qo'yaman. Men ko'ngillar 200 ming sinachi ukamizdan, novvoychi ukamizdan paralimpiadaga yana 200 ming bo'ldi. Paralimpiadada 5 millionga chiqadi hozir. Boy bobodan 100 ming so'm mehmon keldi, ikkita tilla qizni ustiga. Rahmat boy bobo. Qizlarga ekan, qizlarga. Beriq kelamiz, beriq kelaylik, kel. Orqaroq kelamiz. Davrada bakovullar, e'tiborli bo'linglar, ko'p ushlamanglar, polvon ko'p. Tez davrani bo'shatinglar. Asad kel. Ey! Sal orqaroq o'tamiz polvonlar. O'zimizni hurmat qilaylik. Ustini berasizlar. Meni orqamda turinglar, oldimga o'tib ketmang, o'rab olmanglar. Bobur, tez-tez bo'shat oldingda. Jahon chempioni, isming nima? Firdavs polvon yoshlarimizdan qolib ketgan ekan. Oltinsoydan Sherxon polvon ikkoviga 200 ming bir xoli bilan bor. Amin. Mana shu yigitimiz jahon chempioni Angordan. Bo'ldi halol. Firdavs g'alaba qozongandi zotini berasan, ikkita polvonni ham rozi qilasan. Otasiga rahmat. Mana shular yurtimizni sha'nini dunyoga tanityapti, mana shu parasportchilarimiz. Qiziriqdan Og'abek, Bobur Yoz. Bobur. Og'aylar mana paralimpiyachilarni pulini beryapmiz. Bosgan yigit Pomoqdan ekan. Pomoq Qashqadaryo. Qashqadaryo Pomoq. Ikkovini ham rozi qilamiz, qisqasi bor-ku. Mana Bobur polvondan ham 200 ming keldi mana shu paralimpiyaga. Shular. To'xta, to'xta. 200 ming. To'xta. 500. Bobur yozasanmi? Bobur. Tez-tez yoza, bo'shatinglar ey. Firdavs. Firdavs. Tez-tez bo'shat, nimani oldim? Tez. Bo'ldi, berdim. Berdim. Yozinglar. Yozing. Qiziriqdan Og'abek polvon. Chap qo'limda Angordan Asad polvon. Yaqindagina O'zbekiston chempioni sambo sport turidan. Kurash, dzyudo sport turlaridan sport ustasi. Shu yigit sha'niga bir qarsak bo'lsin, polvonlar zurriyodidan. Akaba polvonni, Odil Bobur polvonlarni, Odil akaning o'g'li Akaba bilan Boburning ukasi. Bu suloladan ham polvonlar davom etib kelyapti. Xudo xolasa olimpiya jahon chempionlari bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Ikkalasini bir posilka 300 ming puli bor. Amin. Halol tomosha berasan. Orqaroq qaytamiz polvonlar. Endi kattartiramiz. Meni o'rab olma. Meni o'rab olganing bilan qo'shmayman, duo bermayman. Bobur yozasanmi? Sen bossa halol. Oldingdagini tez-tez javob beraver. Yoz. Men ushlab turgan odam qolsin, qolganini chiqarib ketinglar, bo'ldi, tamom. Men oldimda ikkov qolsin, bu qolgani javob. Yoz Bobur. Sheri Angor. Dino G'iyos polvon. Bularning o'rtasiga Bir duxovka 300 ming puli bor. Amin. Allohu akbar. Halol yurtdaga tomosha berasan. Maxtumqul aka, chaqirib oling. Va tepaga borib kurashasan. Jamshid kel. Kim bilan? Jamshid shunday buril. Mana. O'zimizni Angordan Jamshid polvon. Sizlar nima deb kelasiz? Ha, kel. Mana Jamshid polvon kurashaman deganing oldiga kel. O'zimizda angorlik polvon. Osiyo chempioni. Akavoy polvon nima bo'ldi? Ha, Akavoy polvon. Jarqo'rg'on polvon g'alaba qozondi. Alpomish polvonni zotini bering. Alpomishni iziga kurashaman deganing kel. Avval Angordan kel, bo'lmasa boshqa joydan chaqiramiz. Iskandarni origa chiqaman deganing kel. Angor Shohro'z Bobur kel, Angorni iziga olishasan. Shohro'z polvon kelyapti. Bir qarsak bo'lsin. Angorni oldiga kurashadi bu. Alpomish kel men oldimga. Bo'yi ham bir xil, vesi ham bir xil, yili ham bir xil, tug'ilgan kuni ham bir xil. Olishtirasan. Ey Jamshidga olishaman degan odam top. Qani mana yerda polvonlar? Termiz tumanidan Bahodir polvon. Shohro'z Ularda ham katta tefal 300 ming puli bor. Allohu akbar. Yaxshi Shohro'z. Endi hamma dam olib turamiz, kurashtiraman. Endi Hammang ukamsan, akamni o'g'lisan, begona yo'q. Davrani ozgina chekkaga olamiz, tartib bilan kurashamiz. Bugun kurash uzoq bo'ladi. Polvonjon. Tamam, chekkaga ol. Men hurmat qilaman. Siz aytasiz, tanish bilish O'ral aka Halallab bosib olamiz. hokimlik qurilish bo'yicha muovini O'ral aka nomidan.